Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. 60-70 kvadratli, ya'ni 2 xonali, 3 xonali uylar uchun mo'ljallangan верхний горина котёл imiz полный утеплить qilingan. Котёл imiz uchli горячий лист da tayyorlangan. Gradusga qo'yadiganimiz hamda ventilyatorda регулировка qiladiganimiz bo'ladi. Hurmatli yurtdoshlar, bitta gradus bo'ylab o'zini o'zi boshqaradi. Bir заправка sini bir sutkagacha yoqib beradi. Shu 12 soatdan bir sutkagacha. Albatta, теплопотеря ga qarab. Котёл imizni ventilyatorni ichidan klapani bo'ladi. Ventilyator tushganda havoni kirgizmaydi, shuni qoladi. Taylari полный mana водяной классный bo'ladi. Mana ichida bunaqa отражатель bo'ladi, qo'shimcha лист. Mana котёл imiz. Kimga shunaqa aqlli котёл lar kerak bo'lsa, bemalol ekrandagi raqamlarga murojaat qilaverasizlar. Котёл imizni eshiklari полный регулировка bo'ladi. Hurmatli yurtdoshlar, котёл imiz O'zbekiston bo'yicha доставка lari tekin.